Katta rahmat. Xayr. Endi ko'rishmaymiz. Seni tashlab ketmoqchiman. Sen bilan do'st bo'lib qolsak bo'lmaydimi? Aytganman-ku, do'st bo'lmoqchi emasman. Doim men uchun sevgan qizim bo'lgansan. Haliyam shunaqasan. Bundan buyon birinchi muhabbatimsan. Kel. Bir-birimiz bilan umuman gaplashmaylik. Oradan ko'p vaqt o'tsa ham qayta uchrashib, o'tmishni eslamaylik. Entikib eslashni ham istamayman.